Assalomu alaykum. Men kecha YouTube ijtimoiy tarmog'iga chiqqanman. Jiyanim Ne'matullayeva Durdonani nimasida chiqqanman-da, shuni ishi bo'yicha. Burxonova O'zbekiston Respublikasi Andijon oblast Paxtaobod tumanida Burxonova Bomba O'z degan kanali bor. U ayolni kanali yaxshi kanal ekan. Odamda obro'sizlantirish, hamma yoqqa ash kanal yaxshi chiqarib qo'ygan ekan. Uni davlatdan ko'rib, nima uchun chora ko'rmayapti bilmaymanda bunga. Hali uni obro'sizlantirib chiqadi, hali militsiyalari chiqadi. Bu hamma yo'qini ko'rib chiqdim-da bu ayolni. Endi menga o'tdi. Militsiyalarini hamma yo'q yopilibdi, uje urushgan odamlari yopilibdi. Endi napadeniya menga o'tdi. Mayli to'y qaytgan qiz bo'lsa ham zato oppoq qiz edi u qiz. U qiz ko'chada qolgan qiz emas edi. Sizni o'g'lingiz ham to'y qaytgan edi opa. Unaqa katta mayli men sizdan kichkinaman men. Nonda katta tishlasiz ham unaqa kichkina tishla deysiz. Hozir men havodan olganim yo'q. Aylanib ketyapti. Havodan olganim yo'q. Mayli men yomonlagan bo'lsam pochchamam hut tashi yoshlik paytida xuddi yoshligini ash kuyov bolasiga o'xshatib qo'ydim-da men. Pulga sotib oldi dedim. Men uni gapini tan olaman men. Nimaga tan olmayman? Boshimga qilich kelsa to'g'ri gapirishni o'rgatgan otingdan. Men hamma gapimni tan olaman. Chunki men sizni ijtimoiy tarmoqdagi gaplaringizni ko'rib, ma'noli yaxshi, men sizni yomonlab chiqqanimga qayna sifatida yaxshi ayol bu yaxshi qayna bo'lgan dedim. Yaxshilab o'qib olingiz. Qayna sifatida yaxshi qayna bo'lgan dedim. Yana qayta aytyapman. Siz meni sinimi, polni hammani opamni eshigini tepib kiruvdim, men ijtimoiy tarmoqqa chiqdim. U yolg'onmi? Opam voydot, bulardan qutulaman deb men baqiribdi. Baqiribdi, dod deb baqiribdi. O'sha paymonasi mayitga to'ldi opam bechorani. Ashuning uchun men borib gaplashinglar deb nima qildim hali borishga yo'q endi bo'lib qolar unaqa vaqtlar ham sizni puliz bor ekan hamma yo'qqa yetar ekan puliz ha hamma yo'qqa yetar ekan молодец ularni puli yo'q kambag'alni har qancha deplasa bo'laveradi deyapsiz ekanda mayli ashu tuqqan ekansiz ashu bolani belingiz og'rib ko'zingiz og'rib o'zizakini rosa ashu bola o'zizga nasib qilsin yaxshi bolalar bo'lsin yaxshi bolalar bo'lsin birovga meni yomonligim yo'q ammo peshonamda birini ko'raman hech narsa qo'rqmayman boshimga qilich kelsa o'ligim qiron kelsa nima deydi umri ajali yetgan o'ladi opa sizdan qo'rqishib ijtimoiy tarmoqqa bir yerlarga borisholmayaptiku opam ashu sinim ham borolmayaptikan sizlardan qo'rqib bo'pti menga jo'natib qo'yish dedim nima nima bo'lgan deb ularni ahvolini bilib sizni ahvolingizni bilib men bugacha opa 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 deb keldim sizni baqanen ezorsa vaqtda u bechoralarni kim himoya qiladi militsiyaga borsa sizni militsiyalaringiz uka hollaringiz ekan aka hollaringiz ekan sizga bo'laveradi bular ezib deplanib yuraversinmi men yomon bo'lsam hamma tanishlarimga tasha berdim hamma tanishlarim men yomon bo'lsam bu yaxshi bu yomon ayol o'ziga yarasha der edi men Allohga shukur biz kambag'al bo'lsak ham o'rta hol bo'lsak ham xudoga shukurlarmiz xohlaganingizcha deplayapsiz mayli hamma yoqda ko'zimiz yumib qo'ydik onam aytyapti Allohdan amir tikon kirmaydi mayli bolam mayli bolam bu ham peshonamizda bor ekan endi indamay qo'yishaver dedi men sizga o'xshab haqiqatni mayerimda saqlayolmadim haqiqat izlab men chiqdim men prezidentga qayrildim kattalarga qayrildim bu bechoralarga qaraydigan bormi deb sizni keliningizni именно menga yo голосовойlarni hozir qo'yib beraman еще bizni haqoratlab seni haqoratlab bizni tinchitmay qo'ydi bolangiz har xil anaqa uningizni ham hozir mana nimada oxirida qo'yib beraman
Bolezdi, yaxşı degen bolezdi. Men aytdim, urmaydimas, biz ham bir kishapala yeganda yeganmiz deb gapirdim. Yoki imini vanniga qamab olib, imini sizni bolezga o'ynash qilib boshqa qilib urardi ekanda uni. Haqiqat bormi deb kimdir biroq chiqish kerakmi? Kimdir biroq chiqish kerakmi? Sizdan qo'rqqanidan yurarish kerakmi odamlar? Sizdan qo'rqqanidan yurarish kerak. Ana opamlar yuribdi. Ko'p bo'lsa meni o'ltirib yuborasiz. Ko'p bo'lsa o'ltirib yuborasiz. Ertaga yana efir qilasiz. Men o'ltirgani chiya bo'rmasman, odam bo'rmasman deysiz. Men ham sizga o'xshash narsadan qo'rqmayman. Ana kudez menga nima javob berasan? U o't yaqmagan bo'lsa-chi deyapsiz. Kudez aytyapti. Men ko'rdim, oshib o'tib ketayotganini deyapti. Qochib qochganini ham ko'rdim deyapti. Men qo'rqibman, o'ltirib yubormasin deyapti. Men uyni ko'rib qoldim, yon yetganini deyapti. Men havodan olganim yo'q, aylanib ketdi Dildor aka. Aylanib ketdi joningizdan sizni. Shuncha pappisiz, nimalaringiz bor ekan, obro'yingizdan aylaning. Men bo'g'acha ham birovga dushmanam bo'lmaganman, bo'lmayman ham. Sizga ham hozirgida adovatim yo'q. Qonun hammaga barobar bo'lishi kerak. Siz ularni xohlagancha tepib eshigini ochib kiryapsiz, shularga javob berasiz. Mayli, men tilimga javob beray, men ham bera olaman. Imini ashlar aytgani uchun men efirga chiqishga majbur bo'ldim. Hozir men sizga videolarni zapislarni qo'yib beraman. Sizni bolangiz ham, keliningiz ham. Men tinch yuribman, mashallada tinch yuribdek kelganman. Men pul uchun kelganim yo'q, men aslida hava almashtirib, dinga yurt ko'ray, el kezay deb kelganman. Men Xudoga shukr uyim bor. Endi boyligim sizga o'xshab, boyligimiz, mashinalarimiz bo'lmagani bilan Allohga shukr, qorin to'yadigan yashagan uyimiz bor, bizga shu yetadi. Sizdan qo'rqib o'tira olishimiz kerakmi? Nimaga qonun arda qaramayapti? Qo'qishatda sizdan, ha? Sizdan qo'qishadi. Hamani ona internetlaringizni o'zingizga tashab-tashab beraman. Mayli, odamlarga efirga tashlamang. Rasa merisalarga baqirganlaringiz bor ekan. Sizga hech kim napadeni endi menga o'tdingiz. Siz bitta odam bilan pastanni olishib turasiz ekan, opa. Bud internetlarda ko'rdim-da. Bunga hali javob ber dersiz. Javob bera olaman. Birov bilan olishib turmasa tura olmaysiz ekan, opa. Men opa, opa, opa dedim. Nimaga men sizni hurmat qilaman? Men ashu nevara, ikkita nevara topdim shuni qizidan deb ularni hurmat qilmadingiz? Nimaga hurmat qilmadingiz? Mayli, bilmagan qizdorsiz, bildiribsiz, rahmat. Katta rahmat. Har qalay ko'chada qolmardi siz olmaganingizda ham. Mayli bo'lmasa, hammanglar sog' bo'linglar. Endi men chiqmayman. Bu xotinga atletam qaytarmayman. Meni bu xotinga atlet qaytargani kuchim yo'q. Bu xotinni kuchi ko'p ekan, shu gazasiga yarasha ekan. Men boshim og'rib kelmaydi. Chunki opamga ichim og'rib men chiqdim. Men bunaqa efir qilib hammani boshini og'ritmayman men. Ertaga ikki marta ko'radi, uch marta ko'radi. Undan keyin ana chiqdim, tufu deb qusadi odamlar. Ey, yana ona yo deydi. Men unaqa bo'lishni xohlamayman. Men qo'limdan kelsa men prezidentga boraman. Shu sinimi qanday kunlar kim nima qilgan bo'lsa javob berishadi. Hammasi javob beradi. Xohlasa uradi, xohlasa tashlab keladi. Otasinikida o'tirib tursin, voy bolamda. Bizda ayb, bizda ayb. Xohlasa seni atga olib turib, vannaga qamab uradi. Bir bo'lmayotgan, ikki bo'lmaydi ekan. E bo'ldi-da endi. Ne uni uyini buzmoqchi ham emasman. O'zi aytdi. Xola deb yig'ladi. Men ichim og'ridi. Yashaysam yashamaysam. Yo, bo'ldi, yashayver. Ariza tashab keldim degani uchun men chora ko'ringlar dedim. Men sizni yomonlab chiqqanimni onamda ko'rib olasiz. Qayna sifatida yaxshi qayna bo'lgan dedim. Bo'pti, mayli. Hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men endi bundan keyin chiqmayman. Meni kuchim yo'q, holim yo'q. Voydot oh voh desa ham u fohisha bitta o'zi ekan. Yonda ah desa voh deb turadigan bitta fohisha kerak. Shuning uchun singiz o'ziga
begonani emas jiyan tanladi. Fohisha bo'lishlik uchun erini bo'lasini tanladi. Fohishalikka sheriklikka o'zini opasini qizini tanladi. Sizdan fohishani opasi bo'lib qolyapsa, birinchi fohishani xolasi, fohishani opasi. Ukez bilan gaplashaman hali. Ukez mahallasiga shunaqa chiroyli e'lonlarim, reklamalarim bor, siz ko'rasiz. Meni quruq qayrag'ochdan so'rasiz aytadi, oroldan so'rasiz aytadi degan erkakdi. Jiyanining syomkasini butun quruq qayrag'och bilan orol ko'rsin, erkak qanaqa holatga tushadi, qanaqa vaziyatga tushib, boshi egilib, dod deb yolasini ko'ramiz. Siz Durdonaga xolam zapsini tashab beribsin. Men sizga yangi zapslar tashab beraman. Assalomu alaykum. Men osha Burxonova Dildora opaning kelini bo'laman. Ismim Toshtemirova Durdona. Meni vannaga qamab urganlari rost. Buni o'zim qaynam ham osha Dildora opa ham ko'rgan. Uni o'g'li Baxtiyor zo'rg'a ajratib qolishgan meni ularni meni xo'jayinim qo'lidan, xo'jayinim Toshtemirov Shohrubek. Ikkinchi farzandimni tuqqanimdan keyin hal qirqimchi kumoqdi. 20 kun bo'lishiga kelib ketib qolishgan meni uyiga. Keyin oborib olib, ichib kelib meni, "Mana shu bolang Baxtiyordi, bolasi Baxtiyordan bo'lgan" deb chakina qilmagan meni. Ashu kottejdagi o'zimiz yotgan xonamizda vanna bor edi. Ashu vannaga qamab olgan, qamab og'zi bunnimi qonga to'ldirib rasa urgan. Keyin baqirganman, rasa baqirganman. "O'ltiraman, o'ltiraman men seni" degan. Keyin uni Baxtiyor eshitib qaynam Burxonova Dildorani chaqirgan, "Aya bo'ling tezroq, kenda ham so'g'ir ekam hozir o'ltirib qo'yadi" deb baqirgan. Keyin eshigim quluplanib bo'lgan. Keyin qaynam baqirdi, "Rassa, och eshikni shoxruq, och eshikni" degan. Keyin o'zi eshikni ochib o'zi kirgan qaynam. Keyin qaynam ham meni uni erimni qo'lidan meni chiqara olmagan. Keyin qaynukam Baxtiyor erimni qorniga bir urganda erim nafas chiqmay qolib, keyin qo'lidan men chiqib ketganman. Keyin erimni uydan haydab yuborgan qaynam, "Sen meni kelinim uradigan" deb. Bu gaplar rost. Keyin erim to'polon qilgan. Keyin ertasi kuni qaynam meni Umid opa bilan birga uyimga tashab kelishgan. O'zlari ham kirib uyimga tushuntirib yotig'icha onamga, "Mana shu yerda o'tirib tursin, qizingiz mana" deb ketishgan. O'shanda holatim yomon chatag' edi. Hal qirqim chiqmagan, yangi tuqqan edim. Bu birinchisi emas. Bundan oldin ham turmushga chiqqanimdan beri ham shunday bo'lib keladi. Erim meni jalabdan olib jalabga soladi, qaynukalarimga o'ynash qiladi. Shundan bezib ketgan qaynam Burxon va Dildor ham shu erimni shu gaplardan bezib bizni ijara uyga chiqarib yubordi mana. Ijara uyda ham o'tirdik, unda ham bo'lmadi. Qo'shnilarimga o'ynash qildi, unga o'ynash qildi, bunga o'ynash qildi. Er degani bunaqa bo'lib har kimga o'ynash qilaversa ko'ning qolib ketadi. Men ham erdan ajrashib olay demayman-u. Kim erimdan ajrashay deydi. Ikkita bolam bo'lsa, bitta bolam tug'ildi. Bo'pti endi eskirib qolar deb qaynam meni, qizim dedi. Qaynam yaxshi yo'q, erimni yomon bo'lgani bilan endi deb o'zimni og'itib yashadim. Lekin buni iloji bo'lmadi. Qarasam bo'lmaydi ekan, o'nglanmaydi ekan erim. Qarasam yana 3ta bo'lib, 4ta bo'lib bolalarimiz ko'payib, bordi keldi bo'lib, mahalla ko'yda sharmanda bo'lib yurgandan ko'ra yo'q bo'lgan yaxshi ekan. Erim bilmayman, psixmi yo boshqa narsami? Ant g'alati, ajoyib. O'zim ham tushunmay qolaman ba'zida. Men bo'pti, endi qaynam yaxshi yo'q deb yursam, qaynam meni doim chirqiratib, qo'limdagi bolamga osilaveradi. Qo'limdan sug'urib olib ketib qolgan kunlari ham bo'ldi. Eshigimni buzib kirib, qo'limdan bolani olib chiqdi o'tganda 5-chi kuni ham. Undan avval sentrda ham quchoqlab o'tirgan bolamni qo'limdan shatta yuldida o'g'li Baxtiyorga berib yubordi. "Ol, olib qoch" deb olib qochib ketdi sentrda, Paxtabot sentrida.
Endi men yaşamayman, yaşamayman deyip durganım geçi donmasına erim. Bana üylerimizi yan kül kıp gitti. Üylerimiz yanıp gitti. Bitti hem ki yani kimimiz hem boş kınarsamız hem komadı. Kefenge dokuldu. Lekin özler işin arsa bulma gendi yürüyüşüptü. Aldın gidi. Bana tuhmatlar kılıçtı menge. Şantaj kılıçtı. Başlığı buna yürüptü deyip. Men Allah'a sap boygen ben. Al, ey Allah özün görüp durup sen o. Şularga ham boqqan baloyim bordur deb Allohdan so'rab turibman. Umidim faqat Allohdan hozir meni. Bu ham Allohni menga bergan bir sinovda. Mayli, o'tib ketar hammasi. 2-3 yil qiynalarman. Mayli, bolalarim katta bo'lsa rohatini ko'rib o'tiraman-da.